Qarindoshlik rishtalari bilan bog'langan davlat rahbari Shavkat Mirziyoyev va kuch ishlatar tizimining yuqori lavozimli amaldori Botir Tursunov O'zbekistonda hokimiyatni egallab olishning xavfli ssenariyasini amalga oshirishga kirishishdi. Gap hokimiyatni oilaviy va urug' aymoqchilik prinsiplari asosida o'tkazish haqida bormoqda. Ularning maqsadi Saida Mirziyoyevani prezident qilib qo'yish, 79 yoshli Botir Tursunovning o'g'li Ulug'bek Tursunovni esa O'zbekiston Davlat xavfsizlik xizmati raisining birinchi o'rinbosari etib tayinlashdan iborat. Qo'yilgan maqsadlariga erishish uchun va asosiy siyosiy raqiblaridan biri bo'lgan Otabek Umarovni bartaraf qilish uchun o'zini o'zbek malikasi deb hisoblaydigan Saida Mirziyoyeva o'zining ishqiy hamkori, ya'ni o'ynashi bo'lgan Komil Allamjonovga soxta suiqasd uyushtirdi. O'zbekiston prezidenti ma'muriyati rahbari Saida Mirziyoyeva 2024-yildan beri rasman eri bilan ajralgan bo'lsa-da, umumiy farzandlar borligi, shuningdek, klanlarning uzoq muddatli o'lkan rejalari mavjudligi Mirziyoyev va Tursunovlar oilasi o'rtasidagi pragmatik va o'zaro manfaatli munosabatlarni saqlab qolishga yordam berib kelmoqda. Rejalashtirilgan yolg'onni milliy ahamiyatga ega bo'lgan shov-shuvli voqeaga aylantirish maqsadida soxta suiqasd tashkilotchilari o'zlarini hiylalarini mamlakat parlament saylovlari arafasida amalga oshirishni belgiladilar. 2024-yil 26-oktyabr kuni O'zbekiston ommaviy axborot vositalarida Komil Allamjonovga tegishli bo'lgan Range Rover rusumli avtomashinasini Toshkent yaqinida ikki noma'lum shaxs tomonidan bir necha bor o'qqa tutilgani haqida yolg'on ma'lumot tarqatildi. Ushbu xabarlarga ko'ra, hodisada biror bir shaxs tan jarohati olmagan. O'zbekistondagi voqealarni yorituvchi G'arb ommaviy axborot vositalariga sezilarli ta'sir ko'rsatishga qodir bo'lgan Saida Mirziyoyeva o'zining dezinformatsiyasini tarqatish uchun ulardan faol foydalanib keldi. Yolg'on xabarni birinchilardan bo'lib Mirziyoyev rejimining soxta huquqboni va Ozodlik radiosining O'zbekistondagi muxbiri Abdurahmon Tashanov tarqatdi. U Saida Mirziyoyevaning katta yolg'onini G'arb radiostansiyasiga sizdirib, bir necha soatdan so'ng o'zini Facebook sahifasida takrorladi. Shu tariqa soxta huquqbon prezident qizining dezinformatsiyasi tarqalishining asosiy sababchisiga aylandi. Biroq ertasi 27-oktyabr kuni suiqasddan omon qolgan Komil Allamjonov go'yo hech narsa bo'lmagandek ijtimoiy tarmoqlarda saylov uchastkasidan olingan fotosuratni joylashtirdi va u tirik va sog' salomat ekanligini ko'rsatdi. Lekin na u, na rasmiylar o'qqa tutilgan avtomashinani fotosuratini yoki O'zbekiston prezidenti to'ng'ich qizining o'ynashiga qilingan suiqasdni tasdiqlovchi boshqa biron bir dalillarni taqdim etishmadi. Dastlabki dezinformatsiya kutilgan natijani bermagach, Saida Mirziyoyeva yolg'onlar doirasini yanada kengaytirib, Komil Allamjonov hamda O'zbekiston istiqbolli loyihalar milliy agentligi boshlig'i Dmitriy Liga suiqasd qilishda aloqador deb Checheniston Respublikasi rahbari Ramzan Qodirovni aybladi. Saida Mirziyoyevaning ommaviy axborot vositalari uning siyosiy fitnalarini targ'ib qilishda va jamoatchilik fikrini manipulyatsiya qilishni davom etib, hujumchilarda 3 xil qurol, 2 ta Makarov to'pponchasi va bitta Kalashnikov avtomati borligini va Ramzan Qodirov jinoyatchilarga Allamjonov va Lining o'ldirishi uchun 1,5 million AQSh dollari mukofot va'da qilgan deb yolg'on axborotlarni tarqatishdi. Shu bilan birga Britaniyaning Financial Times nashrida chop etilgan pullik buyurtma maqolada Komil Allamjonov soxta suiqasd mavzusi haqida izoh berib, shunday dedi: Mashinaga 4 ta o'q tegdi. Hujumchining quroli eski Kalashnikov avtomati qisilib, otilmay qolgani suiqasddan omon qolishimning eng yaxshi sababi. Biroq Ozodlik radiosi tomonidan 2024-yil 4-noyabrda chop etilgan fake xabarda Allamjonovning mashinasiga 8 marta o'q uzilgani aytilgan. Komil Allamjonovning so'zlarining bema'niligi har qanday insonni hayratga soladi. Agar
buyurtma asosida sodir etilayotgan suiqasd mukofoti 1,5 million AQSh dollari miqdorini tashkil etsa, qotillarning quroli muammosiz ishlaydi. Buyurtma obyekti esa 100% natija bilan yo'q qilinadi. Qo'zg'atilgan uydirma jinoiy ish oqibatida o'nlab begunoh odamlar uzoq muddatli qamoq jazosiga hukm qilindi. Ish O'zbekiston harbiy sudi tomonidan yopiq eshiklar ortida ko'rib chiqildi va barcha materiallar maxfiylashtirildi. Xavfsizlik nuqtai nazaridan emas, shunchaki haqiqatni yashirish uchun. Jabrlanuvchi deb ataluvchi Komil Allamjonov sud majlislarida qatnashmadi. U sudda ko'rsatma va savollarga javob bermadi. Sudlanuvchilarning ko'zlariga ham tik boqmadi. Uning jabrlanuvchi sifatidagi ko'rsatmalari soxta sud jarayonini qonuniy asoslash uchun o'qib eshittirildi. Hukm oldindan tayyorlab o'qilgan edi. Sudga esa siyosiy buyruqni bajarish uchun vazifa yuklatilgan edi xolos. Bu yerda O'zbekiston prezidenti Davlat xavfsizlik xizmatining sobiq rahbari Shuhrat Rasulovning shaxsi e'tiborga loyiq. U Allamjonov va Dmitriy Liga suiqasd uyushtirishda aybdor deb topilgan va 23 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. 2016-yilning kuzida Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston hokimiyatini konstitutsiyaga zid ravishda egallab olganidan so'ng uning uchun xavfli bo'lgan bir nechta xavfsizlik idoralari rahbarlarini, ya'ni Shuhrat G'ulomov, Rashid Qodirov, Ixtiyor Abdullayev, Otabek Murodov va boshqalarni lavozimlaridan chetlatish juda ham muhim edi. Ular Mirziyoyevning O'zbekiston ijroiy hokimiyati rahbari lavozimida ishlagan davrda uning tomonidan sodir etgan og'ir jinoyatlarga oid hujjatlarga ega edilar. Sobiq xavfsizlik idoralarining rahbarlari jinoiy javobgarlikka tortildi va uzoq muddatli qamoq jazolariga hukm qilindi. O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati raisining sobiq birinchi o'rinbosari Shuhrat G'ulomov esa umrbod qamoq jazosiga hukm qilindi. Shuhrat Rasulovning vaziyatidagi paradoks shundaki, u yillar davomida O'zbekiston kuchlatar tuzilmalarining sobiq yuqori lavozimli amaldorlariga qarshi jinoiy ishlarni uydirishda ishtirok etgan va oxir oqibat o'sha repressiv mashinaning qurboniga aylangan. Prezident Mirziyoyevning sobiq xavfsizlik xizmati rahbari 2024-yil 26-noyabr kuni Rossiya va Moldova fuqaroligiga ega bo'lgan Kamo Tumasovning Toshkentdagi ofisida va tergov xulosasiga ko'ra Allamjonov bilan birga o'ldirishi kerak bo'lgan O'zbekiston istiqbolli loyihalar milliy agentligi direktori Dmitriy Li ishtirokida hibsga olingan. Shuhrat Rasulovning 23 yillik qamoq jazosi o'zlarini almashtirib bo'lmaydigan va tanaga yaqin deb hisoblaydigan barcha O'zbekiston hukumat amaldorlari uchun aniq ogohlantirish bo'lishi kerak. Mirziyoyev rejimida o'zlarini odamlari yo'q. Faqat vaqtincha foydali bo'lganlar mavjud va siyosiy maqsad tugagach hech ikkilanmasdan kechagi ijrochilar, jinoyatchilar, xoinlar va davlat dushmanlariga aylanishadi. Shubhasiz, qadimgi saroy o'yinlaridan ilhomlangan Saida Mirziyoyeva o'zining ayyorligini namoyish etib, asosiy siyosiy raqibi bo'lgan Otabek Umarovni lavozimidan tushirishga muvaffaq bo'ldi. Yaqinda u kabi mamlakatning oliy hokimiyatiga da'vo qilgan shaxs qamoq jazosidan qochib qutulgan bo'lsa-da, xizmat ko'rsatuvchi xodimlar orasiga tushib qoldi. Saida Mirziyoyeva va uning ishqiy hamkori, ya'ni o'ynashi bo'lgan Komil Allamjonov ishonch bilan O'zbekiston prezidenti ma'muriyati boshqaruvini o'z nazoratiga olishdi. Ikkalasi ham jinoyatlari jazosiz qolishiga va firibgarliklari fosh qilinmasligiga chin dildan ishonishadi. Lekin ular qattiq adashyapti. Ular bizlarni aldashga harakat qilishmoqdalar, lekin aslida ular faqat o'zlarini aldayaptilar. Tarix va O'zbekiston xalqi shaxsiy manfaatlari uchun o'z vatanini sotganlarni kechirmaydi.